omon mudofaa vazirligi qo'mondonlik shtab fakulteti talabalarining mamlakatimizga safari doirasida o'zbekiston fanlar akademiyasi aburayxon beruniy nomidagi sharqshunoslik institutida tashkil qilingan tadbir o'zbekiston tarixi va uning o'rta osiyo mintaqasidagi qo'lyozmalarni asrashdagi o'rni deb nomlandi o'zbekiston tarixi wa va uning o'rta osiyo mintaqasidagi qo'lyozmalarni asrashdagi o'rni uchrashuvda o'rta osiyodan yetishib chiqqan qomusiy olimlar diniy ulamolarning dunyo sivilizatsiyasiga qo'shgan hissasi ta'kidlandi shuningdek o'zbekiston tarixining xronologik rivojlanish bosqichlari unda hukm surgan davlatlarning rivojlanish va taraqqiyot bosqichlari haqida xorijlik mehmonlarga qimmatli ma'lumotlar ulashildi omon delegatsiyasi o'zbekistonni tarixi haqida bu yerda saqlanayotgan qo'lyozmalar ularni amal ular asosida amalga oshirilayotgan ilmiy tadqiqotlar va qolaversa ularni saqlash ta'mirlash bilan ham tanishishdi ayni vaqtda omon delegatsiyasi mana shu sharqshunoslik institutiga kelib bu yerda yaratilgan sharoitlarni ko'rishdi biz bilamiz omon sultonligida ham mana shunaqa qo'lyozmalarga boy bo'lgan muassasalar bor va ular bilan olib borilayotgan hamkorlik aloqalari hamkorlikda chiqarilayotgan nashrlar haqida ma'lumotlar berildi bundan tashqari sharqshunoslik institutida saqlanayotgan qo'lyozmalar fondi haqida ham yig'ilganlarga kerakli ma'lumotlar berildi aytilganidek sharqshunoslik institutining qo'lyozmalar fondi bir ming to'qqiz yuz qirq uchinchi yilda o'sha paytdagi xalq kutubxonasining sharq bo'limi asosida tashkil etilgan shundan boshlab bu fondda qo'lyozma manbalarni o'rganish ishlari boshlangan fondda hozirgi kunda yigirma olti ming jild qo'lyozma qirq ming jildga yaqin qadimgi tosh bosma uslubidagi kitoblar saqlanadi bundan tashqari besh mingdan ziyod asl nusxadagi tarixiy hujjatlar bor الهدف من هو o'zbekistonga tashrifimizning asosiy maqsadi fakultetimiz talabalarning bilimlarini boyitish shuningdek o'zbekiston va ommon o'rtasida ta'lim sohasidagi hamkorlikni yanada kengaytirishga qaratilgan ommon mudofaa vazirligi qo'mondonlik ishta fakulteti talabalarning tarixiy ijtimoiy siyosiy bilimlarini boyitish maqsadida ko'plab davlatlarga sayohat uyushtiramiz bugungi uchrashuv bizda katta taassurot qoldirdi o'zbekiston tarixi mazkur zaminning mashhur allomalari haqida to'liq ma'lumotlarga ega bo'ldik shuningdek tadbir davomida institutning ommon davlati bilan olib borayotgan faol hamkorligi haqida ham to'xtalib o'tildi